Hamaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va yaka uknani tashaddiy obunachilar. mana bugun biz farg'ona shahridabiz akalar to'rt biznes do'konga kelganmiz bu yerda ko'rib turibsizlar xilma xil texnikalarimiz bor tegirmonlar deysizlarmi drabilkalar vakuumli, mana manaunaqangi novoylarimiz uchun tadbirkor akalarimiz uchun ko'ryapsizlarmi har xil uskunalarimiz bor xudo xohlasa bularni bekzod akamiz bilan qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumotini beramiz ishozlar mana yani pastdag raqamlarga telefon qilib bemalol aloqaga chiqib xarid ham mumkin xudo xohlasa biz bo'lmasa bizdan yiroqlash bizdan yiroqlashmay turasizlar biz videorolikni boshladik akalar bezzod aka assalomu alaykumcharchamayapsizmi aka xudoga shukur rahmat keldiniz bizni obunachilarimizga juda bop texnikalaringiz bor ekanda aka xudo xohlasa qani bo'lmasa akalar bittadan qo'yiq like urib qo'yasizlar biz videorolikni boshladik akalar okay? birinchi bo'lib bezzod aka obunachilarimizga nimadan boshlaymiz aka haligi boshida qiziqtirib qo'eraylika bir yo'l oxirini kutmaylik mayli aka universal jodini ful pozitsiya desak ham bo'laveradi bu vakuumligimi bu end buni ichida vakuum o'zi so'rib oladi o'zi tashlabveradi xasheyni ham donni ham undan tashqari xashak xushe ho'l quruq farqi yo'q somon deysizmi nima bo'lsa ta poya poya yamtog' deysizmiana oh, oh, oh. xullas toshdan boshqa hamma yoqni kesib tasimasalloh и tepasidan ham <coughs> makkani sotasi bilan solsangiz bo'ladi yani yani ha mana bu bunkerchasi bor ekan ha buni o'zida bunkeri bo'ladi bitta bularni plyus tomoni mana bu yerga bunaqa o'ziz nima deb o'ylaysiz bu nima ekan qaysi narsa bu narsa bu nimaga qo'yilgan bilmadim un o'shanga hech qiziqmayman magnit bo'ldi bo'ldi magnit ekan temirlarni ushlab qoladi temirni yani, ushlaganda magnit qo'yib qo'ygan e gap yo'q kirib ketmasin degan yomon ishlab yuborishyapti kundan kunga aka texnikalarni ham <töyde> xitoyni nimasi keyin man sizga bitta narsani ko'rsatib qo'yay juda og'ir narsa o'zi ham metalni qarang nechchiikekin bu anaqasiy o'n besh qalin ekanq juda qalin m ichidagi pichaqlari shekilli ha bular pichog'i shu orqali ketdi же xohlang bag'idan tashlang xohlang oldidan tushirib olsangiz bo'ladi hmm. vakuumdaki bu nechi tokda ishlaydi aka bular uch yarim kilovat mis abmotка alyumin emas toza emas faqat bularga ko'pchilik aytadi nimaga vilka qo'yma deydi o'zi texnik bo'yicha 2 kilovat tepasiga через avtomat ishlatish kerak primoy qilib ha buni avtomatga ulanadi avtomat orqali ishlatiladi и e biz bunga kak бonus desak ham bo'ladi yo bo'lmasam anaqa mijozlarga voltametrni qo'shib qo'ydik bo mahal ha o'zi o'lchab netib ishlatsa bo'laveradi bemalol ko'rib nazorat qilib uch bazami bu ikki pazami <coughs> bu ikki yuz yigirmadan ishlaydi ikki yuz yigirma demak ikki pazada bemalol ishlatsalaringiz bo'larekan akalar bu endi aka mahsulotni misol uchun don donni deylik soatiga qancha chiqarib beriladi bu bularniki setkaga bog'liq bo'ladi setka qancha mayda bo'lsa deylik kamida yuz kilodan boshlanadi soatiga soatiga u ketaveradi yuz ikki yuz qilib agar yiriklashtirsa tezroqq tezroq chiqari yuboradito'ppa to'g'ri buni endi garantiyalari ham bormi aka misol uchun garantiyani misol uchun motordan tashqarisiga berveman sababi bizni holatda ko'p joyda tok o'ynayapti yetarli darajada yo'q hech bo'lmasa ikki yuz bir yuz to'qson tok bo'lishi kerakda ha bir yuz oltmish bo'lsa oddiy mikrovalnoвкa ham ishlamaydiyu to'ppa to'g'ri aka xuddi o'sha narsa tushunarli lekin xitoydan keladi bu, bu aka bular primoy xitoydan olib kiramiz narxi nechi pul buni aka buni 330 yuz o'ttiz dollar beryapmiz 330 u 330 yuz o'ttiz dollar ajoyib narxi ham narxi endi bu окончательный narxlari bu oxirgi narx oxirgi narxlari bu talashmaydigan narx qo'yib qo'ydikda доставкаlari o'zbekiston bo'yicha biz dpd pochta bilan ishlaymiz xohlasa to'lovlar qilgandan keyin ular orqali jo'natib beramiz yo'qsa o'zlari kelib olib ketsa ham bo'ladi yo mashina jo'natsa ham bo'ladi lekin uch yuz o'ttiz dollar deyizmi uch yuz o'ttiz dollar uch yuz o'ttiz dollarga вообще shuncha vazifani bajarsa o'ta go'zal narsa ekan lekin tavsiya qilib qolamiz ishbozlar mana aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa ho'p buni to'liq ma'lumotini berdik yoki yo' 'lumotarshu yana misol uchun telefon qilishsa tushunmagan joylariga aytib berilveradi ma'lumotlarni berilaveradi endi ikkinchisi ikkinchisi bu haligi o'zimizda chiqayotgan o'zimiznkilar ham yasashdi boshqa qildi bu narsani nol besh model desak ham bo'lardi unda bu ham xuddi shu narsani full pozitsiya ketadi sababi bularni og'zi keng birinchidan ikkinchidan videolarni yani ham qo'yib bersangiz bo'ladi keyin pichoqlari beshtalik qo'yilgan to'rttalik hmm. bo'lardi hozir beshtalik bular beshtalik bo'ldi yani. усиленный pichoqlarida hmm. bu materiali ham yani bu material boshqacha narsa bu aka bu materialni o'zida ham qarasangiz mana mana bu yerda ko'rinib turibi o'zini brendini qo'yilgan temirni o'ziga bosishgan ekan o'ziga bosilgan o'zi hali nimaligi uchun bu ham ikki yuz yigirmada ishlaydi bu ham ikki yuz yigirmada ishlaydi ikkiyu ikki kilovat motorlari ikkiyu ikki kilovat ha bularni vilkalari bor ikki ikki kilovali uchun mis обмoтka alyuminiy emas metallar bular bu ham mismi motori mis hammasi mis bizda alyumiy ishlatilmaydi faqat mis ishlatamiz hmm. ajoyib bu bu ham universal dondu bu faqat qirqish ishladi qir ha o't o'tg ot, ekano bui brend na... orqali keladi bular buni narxi nechi pul endi aka buni oxirgi narxini ikki yuz o'ttiz besh dollar qilib qo'ydik ikki yuz o'ttiz besh dollar ikki yuz o'ttiz besh dollarga berdik dostavka lari qanaqa bo'ladi dostavkasi xuddi o'sha narsa kelishilgan holda xohlasa pochta orqali to'lovlar qilsa jonat beramiz xohlasa moshina jo'natsin xohlasa o'zini bir nimasini qilsa bo'laveradi o'zi kelsa ham bo'ladi lekin ko'p muammo emas misol uchun masuo'zbekistonni har bitta nuqtasiga jo'natib beri jo'atib beramiz yoki bizna hamkorlar bor ishonch do'konlari orqali olsa ham bo'ladi faqat boshqa narx bo'ladi bo'ladiularni o'zini yo'nalishi bo'yicha kredit qilsa ham bo'ladi gap yo'q ho'p yana nimalar ko'rsatamiz mana bu narsaga hozir buni ham sezoni keldi bu makka sirtib beradi sohotiga ikki tonna chiqarib beradi bunga quruq bo'lishi keraka faqat yo'q sal ho'l bo'lsa hech nima qilmaydi nam bo'lsa hech nima qilmaydi quruq bo'lsa hli nur ustiga a'lo nur deydiyu xuddi o'sha narsa nol yetmish besh kiloat motorlari mis matori mis amотка hammasi soatiga ikki tonna chiqarib beradi donni sindirmaydi juda ko'p tonnaga olib ketishib ishlatishyapti odamlar mana bu tomondan uqalab chiqarib beraveradi beraveradio so'tani bag'dan tashlab beradi donni ban tai baan chiqarib beradi ajoyib keyingi hozirgi holat mana salatchilarimiz opalarimiz ko'proq shul sezon kelyaptisen keldi choperni kattasi bu ham juda o'zini nimasida zo'r ish beradi qopqog'ini olibqo'yib korsata choperni kattasi choperni kattasi ikki uchi kilova motori buni ham o'zida mana motorlarga a mana bunaqa qilib mis yuz foiz mis degani koper wir debmi bir narsa deb yozib qo'yshu endi qarang mana ma bu yozib qo'ygan soatiga bir yuz ikki yuz ellik kilo degani bizni mijozlarimiz telefon qilib aka besh yuz kiloga beravering deyapti yo'q soatiga besh yuz olti yuz kilo chiqaryapmiz e mana shunda болгарскийni qalampirni pomidorni qo'shadigan holatga olib kelib beradi gap yo'q maydalab o'zi chiqarib maydalab chiqarib beradi piyozni ham qilsangiz bo'laveradi tushunarli somsapaz akalarimizga ham juda eng kerakli narsa ekanda somsaga ham ishlatsa bo'ladi keyin mana bu narsamiz bor mini tegirmon mini tegirmon kichkinagina holatda uchta setkasi bo'ladi uch xil razmer bo'ladi bual zapas aka ha bu mikronda o'lchanadigan setka bo'ladi bu высший sort средний sort anaqaga ha. bo'lingan holat bo'ladida ichki holati mana anaqa bo'ladi mini tegirmon ekan yani mini tegirmon soatiga o'zi bir yuz qirq kilo yozgan biz ellik kiloga deb beramiz ellik kilo chiqari <laughs> bu ham xuddi shunaqa mana o'zini datchigi bor <laughs> misol uchun ikki ikki kilovatt mis оботкаli motorlar hammasida ha. bularni narxlari nechi pul hozirgi vaqtda aka okay? bularni uch yuz <laughs> ellik dollar qilib beryapmiz bu mini tegirmon buni mini bir yuz sakson dollar beryapmiz buni oxirgisi bir yuz qirq dollar beryapmiz bir yuz qirq dollar bular endi oxirgi narx oxirgi narxlar een ekan hozirgi vaqtdagida misol uchun kunlar o'tib misol bu videoda uch oy to'rt oy besh oy olti oy xudo xohlasa o'sha naqda beriladi o'sha 'shana bizda unaqa nima yo'q bularimiz oldingi modellarimiz sotilgan bular hammasidan nima qilganmiz hozirgi kunda endi kam qoldi bitta ikkitadan qoldi уje yangilab yubordik modellarni narigilariga o'tkazib yubordik pullari lekin почти bir xil bo'lgan manu narsamiz bu katta fermerlar so'ragan e'tibor qiling mana buni ikki ukki kilovat motor nas <iongülüyor> besh yarim kilovatli motor bo'ladi u ikki barobardan ham kattaroq bu motorni mis abmotka bo'ladi o'shaning uchun mana bunaqa narsa qo'yib qo'yadi higi ko'targan juda og'ir <laughs> bo'ladida u bu ham xuddi shunaqa beshta и nimasi temirdan bo'ladi mana man lentasi aylanadi lentasi aylanadi mana shuni ko'pchilik ko'rgan bo'lsa ham kerak ijtimoiy tarmoqlarda haligi ho'l poyani shunday oson nariyoqdan uzatib chir o'sha narsa bo'ladi xuddi ana shu narsa ekan buni hop motorini ko'rsatdik besh yarim kilov motor beshta pichak aborot низкийda среднийda nimada ketaveradi skor bor ekanda ha skoрi bu faqat nimaga oborotni tezlashtiradi pasaytirib beradi ha <coughs> ha buni olti yuz dollar qilib qo'ydik narxini olti yuz olti yuz dollar bu uch fazada ishlaydimi bu uch fazalik ha bu uch fazada ishlaydi bitta mana shu uch faza qolganlari ikki yuz yigirmada ishayi hali bir pirsep ho'l makka poya bo'ladigan bo'lsa qanchada chiqaraverar ekan <laughs> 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 примерно ikki ming sakkiz yuz aborot uch yuz sakson besh yarim kilovatt uchu sakkiz to'rt tonna soatiga <laughs> shuni shunday сее qilib <laughs> o'ta zo'r narsa lekin akalar mana shuni tavsiya qilib qolaman agar ishqiozlari bo'ladigan bo'lsa qiziqqanlar agar zarur bo'ladigan bo'lsa alqa ciizar hop buni ham sezoni kelyapti Kala, <muchas> bu nima qilar? nima vazifani bajaradi aka okay. bu ham mana shu два в одном desangiz bo'ladi Mana tomonida sholini archiib beradi guruch qilib beradi soatiga bu ham 150, 180 ellik bir yuz sakson kilo chiqarib beradi bizda o'zi zavod misol uchun manaya yozib qo'yadi mana 180 ga 250 deb beradi soatiga Ha. biz minimumni olamiz o'shanda 150, 180 ellik kilo deymiz Hali ertaga uh, mijozlarga so'z berganda xijolatchilik bo'lmasligi uchun kam chiqarib mana e, shunaqa qilib beraveramiz e, e. bu tomoni

almashtiraverasiz setkani xohlagan razmeringizni setkani qo'ysangiz bo'ladi xohlasalaringiz mayinlashtirgan ya'ni setkalarni sotadigan o'zimizni o'sha hamkor bollar bor telefonlarni beramiz bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olisa bo'laveradi bu ham ikki yuz yigirmada ishlaydi bu ham ikki yuz yigirmada ikki ikki kilovat motor tushunarli buni uch yuz ellik dollar qilib qo'ydik narxini uch yuz ellik dollar gap yo'q endi qaysilarni ko'rsatamiz ho'p man narsamiz bor bundan juda ko'p kelgan yo'q lekin bu sezoni keldi bu nima vazifa soatiga 3-4 tonna makkani usti bo'ladi. nima deydi hali? haligi поchaтка deydimi ustidagi haligi barglari o'shani tozalab beradi buyog'i makkani olib quritdingiz. quritdiz ustidagini ochib o'tirish kerak boladi to'ppa to'g'ri sovoraverasiz u qolab tashamaydimi makkani faqat ustki qismni ajratib beradi <laughs> ikki ukki kilovatli bunday ham mator soatiga 3-4 tonna indamasdan chiqarib beradi makkani archib beradi archib beradi keyin uniunda beradi. sirtib beradi He, gap yo'q keyin xohlang vakuumga tashlab turib полный don qilib Buni narxini ham tushirib qo'ydik 350 dollar beryapmiz buni 350 yuz ellik dollar m shr mana. kil bemalol ko'rsatsangiz bo'ladi hoza qilib turib ko'rib olsalaringiz ham bo'laveradi ikki paz ekan a ikki yuz yigirmadaihi uc to'rt tonna ishlab chiqaridi s ajoyib bunisi granulyatorimiz to'rt kilovali uchta roliklik mis abmotka soatiga bir yuz ellik kilodan boshlanadi chiqarishga buo mana hayvonlar uchun yem o'ziga beradi bug'doy bilan makka yana kunjara qo'shib turib bitta aralashtirib farqi yo'q vitamin hamma yoqda qo'shsa bo'ladi ha bitta chiqarib yuborsa mol qo'yga ajoyib ekan bu soatiga yuz ellik kilo chiqarib beradi soatiga yuz elk kilo chiqarib beradi gullash kerakmi ozm moz jichcha shira bo'lishi kerak baribir oz moz shira bo'lsa keyin sad yetmish foiz donga o'ttiz foiz xashak qo'shsa bo'lveradi bunga bemalol chiqarsa bo'ladi chiqaraveradi ikki yuz yigirmada ishlaydi dedigizha bu ham ikki yuz yigirmada ishlaydi bular hammasi 100 foizli misda o'sha Bil, bir yuz elliklar bir yuz oltmish model deyiladi buni ham anaqasi yo'q ekana vilkasi yo'q vilka qo'ysa bo'ladimi bunga bemalol qo'ysa лучше avtomat orqali ishlatsa zo'r bo'ladi yaxshi bo'ladi tushunarli buni narxini nechi pul dedingiz bular olti yuz ellik qilib beramiz o'zi yetti yuzda tushirib qo'ydin narxi olti yuz ellik dollar bir donami yo ikki dona qoldi xolos uchun lekin tushungan odamga mana bu narsa narsaвоще zo'r narsa hayvonlar uchun yem tayyorlab berasizlar akala qilib berasizlar zo'r narsa tavsiya qilaman hop bularimizchi keli kultivatorlarimiz uh -huh. onix brendida kiradi o'zi ham faralik hammasi akkumulyatorlik endi haligia ortiqcha maqtab yuborma deydiyu ha o'sha narsa bularni komplektatsiyasida o'zini anaqa nimasi bo'ladi и plyus pul qo'shib beriladi ana shu ikkita katta modelga bu o'n besh ot kuchi bu to'qqiz ot kuchi bularni farqi faqat kuchida xolos qolgan hamma yo'g'i bir xil bo'ladi buni olti yuz ellik beryapmiz buni olti yuz beryapmiz olti yuz 600 dollar olti yuz olti yuz dollar bunisichi bunisi kichkinasi yetti ot kuchli bo'ladi bu Aha. buni faqat komplektatsiyasida bitta nimasi bo'ladi freza bo'ladi xolos hmm. и e bu nimada yuradi пуска tortasiz bular kal kbo'ladi bular benzinda yuradi hammasi hammasi benzinda yuradi buni uch yuz beryapmiz uch yuz dollar a 300 yuz dollar beryapmiz tushunarli bular rasxodi qanaqa bo'ladi aka benzin bular juda oz edi mana bakaga qarab turib hisob kitob olsangiz bo'ladi kichkina ekana bak chiqsa uch miki benzin oladi bu yog'i alohida bunga qu'yasiz karobkaga universal yog' qu'yasiz bunga benzinni o'zi quyiladi tushunarli mana shu yerda yana bitta kichkinagina zo'r narsamiz bor bunda ham ko'p emas bir esimda yo'q hozi bir besh o'nta qoldi shekilli ko'pchilik separator deydida buni ha separator deydi bir ko'rganda bu separator emas bu ham donni maydalab beradi kichkina drobilka desangiz bo'ladi buni o'zimiz ishlatib ko'rganmizda nim qin un holatgacha olib kelib qo'ygan вообще mayin qilib ha, ha. buni ha. zo'r tomoni mana narsa bor buni bemalol лировкga qo'ysangiz bo'ladi katta kichkina to'rtga bo'lishi kerak beshga bo'lishi kerak deysizu xuddi shu narsani qilsangiz bo'ladi bemalol o'zi sotib beradi tushunarli <coughs> 3 kilovatt motor bunda ham 140 dollar beryapmiz 140 dollar soatiga 50 kilo chiqarib beradi mana bu nima endi aka bu paxta qant apparat ha bo'ldi bo'ldi bo'ldi. xitoyliklar. ko'pchilik buni ham nima qiladi Ma'lum qozonni kattaligi nima bu deydi? deydida O'zi kichikroq bo'ladi qozon lekin biz olib kelganlarimiz kattaroq Ha. bularni 190 dollar beryapsiz 190 dollar lekin agar buni yaxshilab yo'lga qo'yib olsa misol uchun дi qilsa ham bo'ladi bo'lardin zo'r bizneslardan biri desak bo'laveradi xarajat yo'qda bunda ha ha bundan ham so'rash nima qilyapti tortchilarimiz ishlatadi tortni chekkasidaigi kremda tekislab beradi buni razmerga olib qo'yaveradi alanadi ha bu aylanib turadi buni <laughs> <Hı. gülüyor> to'rt yuz dollar beryapmiz to'rt yuz dollar to'rtchilarga to'rt seon endi kelyapti mana xohlasa <laughs> <laughs> bu ham xitoyni originali haligi nima emas mana ko'rsangiz bo'ladi metallari juda qalin gazda ishlaydi o'n beshta tovuqqa gri buni to'qqiz yuz ellik dollar beryapmiz to'qqiz yuz ellik dollar pechlarimiz bor telefon qilishsa aytilaveradi qanaqasi kerak bo'lsa ikkita list uchta list to'rtta list m shunaqa chiqib ketaveradi hammasi buxangalar ham pishirsa bo'lverdi bular somsaga buxankaga ishlaydi vakumlarimiz bor bular tokda ishlaydimi yoki yani ham tok ham gazligi borqanday man misol uchun ko'pchilik uni buni deydi de yo'q mana bu narsa bo'ladi priborlar ikki yuz yigirmada ishlaydi agar hmm. gazовый bo'lsa qolgani propan gazda ishlaydi agar hmm. электрический bo'lsa mana bular gazniki deylik eлектрическийda de bu bunaqa narsa bo'lmaydi воздухход degan narsa bo'lmaydi faqat ikki yuz yigirmada ishlaydigan bo'ladi olti kilovatli bo'ladi e, da и xuddi ketdagi uchtaligi uch yuz saksonga e ishlaydi tushunarli aka vakuumlarimiz bor <coughs> to'rt yuz model o'ttiz sakkiz deydi buni qirq deydi o'zi aslida qirq hmm. o'ttiz sakkiz o'ttiz olti yigirma olti modellari bor vakuum xohlasa go'sht qiladi xohlasa qurut qiladi hmm. sabzavotni ham qilishyapti qalampirni ham qilishyapti bularni <coughs> narxlari nechi puldank to'rt yuz dollardan boshlanadi olti <coughs> yuz ellik dollargacha boradi bularni narxini aytmadik <laughs> bular telefon qilsa aytaveradiz har xilda buni nimasi pozitsiyalari juda ko'p mana bularimiz shaurmalar <laughs> bular turkiyaniki ruchnoy bo'ladi bu xitoyniki motorli bo'ladi hmm. bula bular uchtalik to'rttalik deylik bular ikki yuz yigirmaga ikki yuz qirq dollar buni o'zi pishirisha o'i ustalari biladi qanaqa qilib ishlatishni bunda matorchigi bor go'shtni o'zi aylantirib beraveradi buni ortiqcha nima qilmaysiz bir xilda pishirib beradi tushunarli hosakalarimizni arralari bor ikki xil model bu kichkinasi bu ko'proq restoranlarda ham ishlatadida buni to'rt yuz ellikka to'rt yuz beryapmiz bularni to'rt yuz ellik dollar bunisitdllar hammasiga arralari bor olib kelingan qo'shimcha sotiladi mana shu arralari ekan shekilli a arralari ham o'ta go'zal bularni e, o'sha bizni xitoydagi partnyorimiz amerika uchun chiqarar ekan o'tgan safar ham so'rasak bular sanga bundan beraman deb shuni berishdi hmm. lekin aralari yaxshic işte, nimasi yo'q xudo no, xohlasa chopalarimizga har xil razmerdagi nimalar mikserlarimiz bor har xil modellari bor bular hammasi ikki yuz yigirmada işte, ishlaydi bular ikki yuz yigirmada ishlaydi işte. faqat bitta işte, <coughs> narsamiz uch yuz saksonda ishlaydi işte, bu qattiq xamirga qattiq xamirga qattiq xamirg patirchilarga ha ular o'zi biladi mana xamirni kesib pishiradida u juda nimasi yaxshi buniham ajoib keyin turkiyadan o'sha novvoylarimizga uch xil model bu ellik kilolik yetmish besh kilo bo'ladi o'zlari biladi akalar suv bilan suv bilan ha buni bitta plyus tomoni bir yarim kilovatli motor qo'yilgan bularga bir yarim kilovai ikki yuz yigirmada bemalol ikki yuz yigirmada ishlaydi tushunarli ellik kilolikni sakkiz yuz dollar beryapmiz ellik kilolik sakkiz yuz dollar bu o'ttiz besh kilolik ellik kilo xamirga qilinadi bular bularni olti yuz ellik beryapmiz olti yuz ellik dollar bu yigirma besh kilolik xuddi shu narsani uh -huh. buni ni olti yuz beryapmiz bular ham xitoy a yo'q bular bula bula turkiya ha turkiya a bular bula bula turkiyalar tushunarli hozir почти deyarli to'qson besh foiz novoy akalarimiz mana shunaqangi <laughs> ishlayati hammasi ishlatyapti akalar to'qson besh to'qson to'qqiz foiz akalarimiz ishlatishyapti ho'p yana ko'rsatmagan narsalarimiz o'na da tomondan holi hekilli ha o'sha tomonda mayda nimalarimiz ham bor motopilalar yani. ham bor ekan a benzopila deydimi dvijoklarimiz bor har xil nimadeyiladi шумный бесшумныlar bor bular nechi puldan nechi pulgacha endi aka bularni narxi 1200 ming ikki yuzgachaligi aniq eng kichkinamiz deylik bir yuz yigirma dollardan bir ming ikki yuz dollargacha u 1 bir kilovattli ajoyib bu bizi rasxod qiladida endi bular ha benzinda narigi bitta kattamiz sayaдка ishlatadi uni ovozi ham chiqmaydi примеrно bular qancha rasxod qiladi bizne soatiga bular yetti yuz gramm shunaqa bo'lishi kerak bir litrga bormasa kerak bormaydi endi buyerda ko'pchilik уже biladi yangilik bao' har xil tishlari bor ekan uch xil насадка bo'ladi o'zii buni saam beryapmiz sakson dollar Aha. bular <laughs> sok ishlab işte, nimaga yani. chiqargan anoanor limonga shunaqalar bularni yetmish dollar beryapmiz yetmish dollar kokteyl apparatlarimiz bularni bir yuz ellik beryapmiz mana chekkadagilar manbu narsamiz bor ko'pchilik buni biladi haligi videolarda shishani solib turib bitta aylantirib un qilib tashlayaptiyu şey haqiqatdan qiladi sababi yigirma besh ming aborот minutiga aboroti baland ekanda buni ikki ming sakkiz yuz emasda yigirma besh mingda bularni bir yuz ellik beryapmiz bir kilo narsani solib bittada aylantirib tolqon qilib tasunaqa qilb bular izgaralarimiz bu buhamshu fastfodchilar akalar biladi ishlatishni elliklik yetmishlik yarmi qovurg'ali yarmi nima buni гладки bor buni ham xuddi shu razmerda ikki xili bor gлaдкий yarmiе bo'ladi hop mana e yani <laughs> bu re pishiradigan uch litrdan boshlanadi uch litr besh litr sakkiz litr и shunga o'xshab uchga uch beshga beshimiz tugab qoldi sakkizga sakkiz litrlar ketadi bular inkubatorlar o'ttiz oltitalik oltmish to'rttalik yan bundan kattaroq bo'ladi bir yuz yigirma sakkiztalik bo'ladi bu qanaqa tokka ulanadi ikki yuz yigirmagami ikki yuz yigirmaga ulanadi ha gar svet o'chib qolganda kichkina akkumulyatorni ulab qo'ysangiz ham vaqtincha ushlab berib turaveradi ha tushunarli hurmatli obunachilar bu yerdagi mahsulotlarni tovarlarni qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tdik behzod akamiz bilan birgalikda xudo xohlasa tushunmagan joylaringiz bo'lsa va qiziqqan narsalaringiz bo'lsa mana pastdagi raqamlar qoldirib qo'yamiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar <laughs> xudo xohlasa eng kerakli bo'lgan mahsulotlar <laughs> ushbu videoga bittadan like bosib do'stlaringizga videolarni поdelitся qilib qo'yasizlar <laughs> <laughs> mana shunaqangi mahsulotni oqtarib yurgan aka ukalarimiza aynan mana shunaqangi mahsulotlar kerak bo'lib qolishi mumkin hammaga omad bizdan yiroqlashmanglar sog' bo'linglar salomat bo'linglar